Andijon viloyatida jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari tomonidan savdo majmualari, ko'ngilochar maskanlar, bozorlar va boshqa jamoat joylarida tunu kun kuchaytirilgan tartibda xizmat olib borilmoqda. Dastlabki lahamizda aynı shu jarayonlar haqida so'z boradi. Dunyo miqyosida jamoat xavfsizligiga yangi tahdid va xatarlar ortib borayotgan bugungi sharoitda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda huquqni muhofaza qilish idoralaridan katta mas'uliyat talab etiladi. Yurtimizda osoyishtalik hukm sursa-da, ehtiyot choralarini ko'rib qo'yish yurtdoshlarimiz tinchligi uchun foyda. Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan savdo, yirik xizmat ko'rsatish obyektlari, ko'ngilochar majmualar, bozorlar, aholi gavjum joylarda jamoat tartibini saqlash ishlari tashkil etilmoqda. Mana shunday aholi gavjum hududlar, ya'ni savdo komplekslari qolaversa, bog' va xiyobonlarda ichki ishlar xodimlari tomonidan nazorat ishlari olib borilayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Bu o'z navbatida turli xil ko'ngilsizliklarning va hozir mana ko'rib turibmiz, dunyoda notinch vaziyatlar yuzaga kelyapti. Mana shunday holatlarda ichki xavfsizligimizni ta'minlashda muhim tadbir deb hisoblayman. Bizni umuman aholini tinchligini o'ylab qilinayotgan bir maqsad deb bilaman va bunday nazoratlar bardavom bo'lishini istab qolamiz. Bugungi global murakkab sharoitda tinchlikni asrashda har bir yurtdoshimizdan ogohlik, sergaklik, hushyorlik talab etiladi. Qolaversa, jamoat xavfsizligini ta'minlayotgan xodimlar fuqarolar o'rtasida kichik janjallar, tortishuvlar kelib chiqishining oldini olish borasida ham profilaktik tadbirlarni kuchaytirishgan.